Belarusdagi prezidentlik saylovlari ortidan yuzaga kelgan vaziyat avtoritar boshqaruvlardan charchagan jamiyatning irodasini butun dunyoga namoyon etmoqda. Bu mamlakatni 26 yil davomida boshqarib kelgan Aleksandr Lukashenko hokimiyatni saqlab qoladimi va yoki saqlab qola olmaydimi? Bundan qat'iy nazar u o'z xalqi ko'z o'ngida. Shuningdek, xalqaro hamjamiyat nazarida ham mag'lub bo'ldi. Siyosiy jihatdan yutqazib bo'ldi. Belarusdagi vaziyatni qanday rivojlanishini bugun aniq bashorat qilish qiyin, ammo sharhlovchilar bu yo'lga Belarus jamoatchiligi ortiq avtoritar boshqaruvlarga toqat qilmasligi haqida ishonch bilan gapirishyapti. Belaruslarning bu jarayondagi birdamligi saylov natijalariga bevosita ta'sir qilishga tayyor turgan Moskvani ham jamoatchilik fikri bilan hisoblashishga majbur etmoqda. Aleksandr Lukashenkoning 80%lik g'alabasi rasman qayd etilgan saylov natijalariga nisbatan belaruslarning norozilik chiqishlari mana 10 kundirki davom etyapti. Amerika ovozi Belarus saylovi, Lukashenkoning taqdiri va umuman bu saylovlarning sobiq ittifoq davlatlariga ta'siri haqida siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov bilan suhbatlashdi. Belarusiya jamiyatida to'laligicha konsensus, ya'ni ijtimoiy fikr shakllandi va u fikrga ko'ra Lukashenko mutlaq nolegitim, xalq tomonidan ovoz berilmagan va xalqning aksariyatining qo'llab-quvvatlovga ega bo'lmagan va chorak asrdan uzoq muddatda nolegitim avtoritar boshqaruvda hokimiyatda qolgan shaxs sifatida shakllandi. Ya'ni muz qolipidan ko'chdi. Endi oldingi holatga qaytishi imkonsiz. Agar mana kecha kuzatgan bo'lsangiz, bu bilasizmi, avtoritar avtokratlarning eng katta qo'rqadigan narsasi xalq uning yuziga kim ekanligini aytib yuborishi. Va kechagi namoyishlarda butun bir olomon xalq katta uchrashuvlarda prezidentning yuziga uhadi ket deb aytadi. Ya'ni avtokratik rejimlar uchun bundan og'ir vaziyat bo'lishi mumkin emas. Yoki Lukashenko qattiq kuch ishlatish hisobiga, ya'ni jamoatchilik tafakkurini qo'rqitish hisobiga ma'lum bir muddat qolishi mumkin. Lekin unday vaziyatni tanlaydigan bo'lsa, bu yo'lni tanlaydigan bo'lsa, u mutlaq tarixiy kechirilishga va Belarusiya xalqi tafakkuri tarixida oz bo'lsa-da ijobiy nom bilan qolishga umidini uzish kerak. Yoki ikkinchi yo'l, hozir Belarusiya prezidenti tanlagan yo'l, o'sha jamoatchilik fikrini ohista vositalar bilan, repressiyalar bilan emas, ohista vositalar bilan u yoki bu tomonga burish orqali hokimiyatda qolishni yo'lini izlayapti. Lekin bu vaziyatda Belarusiya xalqi, Belarusiya jamiyati aksincha o'zining e'tirozini yoki prezidentga bo'lgan o'zining ishonchsizligini bildiryapti. O'ylaymanki, Belarusiya prezidenti Lukashenko de facto, ya'ni amaliyotda hokimiyatdan ayrildi. Faqat uni yuridik, huquqiy rasmiylashtirish bu ancha cho'zilishi mumkin. Ammo Kamoliddin, har holda biz Rossiya tomonidan bo'layotgan bayonotlarni eshityapmiz. Rossiya Lukashenkoni saqlab qolmoqchi. Har holda Rossiyani bu fikrga qo'shila olmayman. Malika aka, agar e'tibor bersangiz, Rossiyaning ommaviy axborot vositalari, ya'ni aynan Kremlning pozitsiyasini yorituvchi markaziy telekanallar mavjud. Keyingi 2-3 kunda Rossiyaning Belarusiyadagi vaziyatga munosabati kardinal o'zgardi deyishimiz mumkin. Ya'ni Tixanovskayani intervyulari berilyapti, ko'chadagi ommaviy namoyishlar berilyapti birinchi kanalda, Pervoy kanalda ham. Yoki Однако Mixail Leontiev, u Belarusiya Lukashenkoni juda ham qattiq tanqid qilyapti. Ya'ni biz yillar davomida bizni aldab keldi degan bir pozitsiya aytilyapti. Ya'ni ittifoqdosh davlat, ittifoqchi davlat qurmoqchi edi, lekin bizdan resurslar oldi, lekin hech narsaga erishmadi. Ya'ni Belarusiya nafaqat Belarus jamiyatini aldadi, balki bizni ham aldadi degan bir pozitsiyalar bildirilyapti. O'ylaymanki, Kreml tushundi, Lukashenkoni saqlab qolish uchun yoki Belarus jamiyatiga bo'lgan, ya'ni Belarusiyaning Rossiyaga bo'lgan munosabatini qurbon qilish kerak. Qandaydir bir harbiy siyosiy operatsiyalar qilish kerak, xuddi Ukrainadagidek.
Lekin bu narsaga men o'ylaymanki, butun o'sha Rossiya bo'yicha ekspertlar, Belarusiya bo'yicha ekspertlarning fikriga qaraganda Putin bu yo'lni tanlamaydi. Chunki bu yo'lni tanlaydigan bo'lsa, birinchidan Lukashenkoni saqlab qola olmaydi, kafolat mavjud emas. Ikkinchidan Belarusiyaning Rossiyaga bo'lgan ijobiy munosabatini ham qurbon qiladi yoki yo'qotadi. Har holda unda Rossiya tomonidan tayyorlangan plan B haqida gapirishyapti ko'pchilik, ya'ni bu o'sha namoyishlarni boshqarish. Haqiqatda shunday holat kuzatilyaptimi ayni paytlarda Belarusiyada? Endi bilasizmi, agarki Rossiya Belarusiyani yo'qotadigan bo'lsa, bir qancha loyihalar chilparchin bo'ladi. Ya'ni Putin keyingi davrda, taxminan 2005-2010-yildan boshlab to bugungi kungacha asosan iqtisodiy, ijtimoiy vazifalar bilan emas, geosiyosat bilan shug'ullanib keldi. Ya'ni Rossiyani dunyodagi qudratli geosiyosiy qutb markazlaridan biriga aylantirish va buning uchun postsovet hududidagi katta bir integratsion loyihalarni shakllantirishga harakat qilib keldi. Va bu loyihalar nima? Birinchi, eng asosiy loyiha Rossiya Belarusiya ittifoqchi davlati. Ikkinchisi, bu Yevrosiya iqtisodiy ittifoqi. Uchinchisi ODKB deyishimiz mumkin. Ya'ni kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti. Mana shu loyihalarning zamirining barchasida Rossiya markaz bo'lgan katta bir ittifoqdosh yoki katta bir blok shakllangan. Birinchi iqtisodiy, undan keyin siyosiy, geosiyosiy bir qutb shakllantirishga harakat qilib kelayotgan edi. Endi Belarusiyada vaziyat ko'chadigan bo'lsa, o'ylaymanki, Lukashenkodan keyin kim kelishdan qat'i nazar, qanchalik u Rossiyaga, ya'ni Moskvaga, Kremlga, Putinga moyil bo'lmasin, yakka shaxs vaziyatni nazorat qila olmaydi. Ya'ni Lukashenkodan keyingi siyosiy konsensus Belarusiyada anchagina keng jamoatchilik va siyosiy elita kengaygan va bir qancha ko'plab shaxslar ishtirokidagi bir siyosiy vaziyat shakllanadi. Ya'ni bu mutadil, yumshoq yoki qattiq avtoritarizm bo'lmaydi. Va bundagi vaziyatda qanchalik Putin yoki Kreml harakat qilmasin, to'laligicha Belarusiyaning tashqi siyosatdagi kursini oldingidek nazorat qilish imkonsiz bo'ladi. Va shuning uchun bugungi kundagi Kremldagi kayfiyatni yumshoq qilib aytganda panika deyish mumkin. Chunki buning ikkita o'lchovi bor. Birinchi o'lchovi Putinning yuqorida aytilgan loyihalarga katta zarba yetish boshlandi. Ikkinchisi, mana shu jarayonlardan hozir Rossiya jamiyati ruhlanyapti, kuzatyapti. Kamolda, siz yuqorida aytib o'tdingiz, har holda Rossiyani eng yirik maqsadlardan biri Belarusiyadagi bu o'sha ittifoqchi sayyuzni davlatni, ya'ni ittifoqdosh davlatni qurish edi va bu yerda har holda Belarus prezidenti Lukashenko qaysidir ma'noda avtoritarlikka qaramasdan har holda bu loyihaga nisbatan bir qadar o'zini e'tirozlarini ochiq bildirib kelayotgan lider edi. Aynan mana shu jihatdan men aytmoqchi edimki, ya'ni bugungi kunda agar Lukashenko o'zi qoladigan bo'lsa, bu tabiiyki avvalgi Lukashenko bo'lmaydi, ya'ni siyosiy irodasi jihatidan ham demoqchiman. Va mana shu nuqtai nazarda har holda Rossiya uchun bir qadar yengillash kuzatilmaydimi? Endi agarki Rossiyami yoki bir taqdir taqozosi bilanmi Lukashenko hokimiyatda qoladigan bo'lsa, Putin imkon qadar yuqorida aytilgan loyihalarni tezlashtirishga, jadallashtirishga harakat qiladi. Chunki u tushunadiki, agarki muz to'laligicha qolipidan ko'chib Belarusiyada transformatsiya boshlanadigan bo'lsa, hokimiyat transformatsiyasi boshlanadigan bo'lsa, barcha loyihalarga to'liq krest qo'yiladi, ya'ni majruhlanadi. Va shuning uchun bugun bir tomondan Kremlning pozitsiyasi ikkilamchi deyishimiz mumkin. Belarus xalqiga, Belarus siyosiy elitasiga yomon ko'rinmaslik, ertaga potensial hokimiyatga keladigan shaxslar bilan to'qnashmaslik imkon qadar. Lekin ikkinchi pozitsiya yoki ikkinchi manfaat, agar Lukashenkoni saqlab qolib, yuqoridagi loyihalarni jadallashtirishga harakat qilishga intilish ham mavjud aslida. Bu narsa bor. Shuning uchun Rossiyaning pozitsiyasi bir vaqtning o'zida tarozining ikki pallasida bo'lish, Lukashenko bilan ham munosabatlarni yomonlashtirmaslik va Belarus xalqi bilan ham munosabatlarni imkon qadar optimal saqlab qolishga intilish deyishimiz mumkin. Aslida o'ylaymanki, ko'proq bu Kremlni ko'proq tashvishga soladi. Chunki nima bo'lganda ham
agar ki Belarusiyani saqlab qolganda ham Lukashenkoni aytmoqchiman. Saqlab qolganda ham Lukashenko yuqoridagi loyihalarni jadallashtiraman deydigan bo'lsa, Belarusiya jamiyatining nafrati Lukashenkodan Kremlga ko'chadi.